Issiq kunlarda zuluklarni qanday parvarish qilinadi? Zuluklar to'g'risida sizlarga qisqacha ma'lumot. Birinchisi, to'g'ridan-to'g'ri quyosh tushadigan joylarda saqlanmaydi. Yoz kunlarida kerak bo'lsa xolodilnikda yoki salqin joylarda saqlanadi. Ikkinchisi, kichkinagina idishlarda emas, kattaroq hamda shisha idishlarda saqlangani ma'qul. Bu zuluklarni yaxshi tishlash uchun foydali bo'ladi. Uchinchisi esa suvlarini doimiy ravishda vaziyatga qarab 2-3 kunda almashtirib turish kerak bo'ladi. Iloji bo'lsa, muzli suvlarda saqlangani ma'qul. Zuluklar ham tirik mavjudot. Ular nafas olishligi uchun zuluk turgan idishning og'ziga marlidan foydalanamiz. Bu zuluk yaxshi parvarish bo'lishi uchun juda ham katta yordam beradi. Beshinchisi, mutaxassis sifatida aytamanki, zuluklardan bir marotaba foydalaning. Qaytadan ishlatish umuman mumkin emas. O'ylaymanki, ma'lumotlarimiz siz uchun foydali bo'ldi. Zuluklar haqida yana qanday savollaringiz bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Esingizdan chiqmasin. Sahifamizga obuna bo'lishni unutmang.